uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarni birinchi qo'lini topdik. Bu kamga tez ko'rsatamiz. Teplitsa temasidagi akalarimiz uchun juda ham zo'r taklif. 2 hours later. Hamma narsa topasizlar, tomchilar. Roshan! Än hälften av alla förskolebarn barn Hamma o'chirdi, nimaga o'chirdi? Tuz olishga o'chirdi. Yo'llarni eritishga. What? Hamma narsani o'zligi birinchi qo'l olib kirganligi uchun narxlari arzon narxda maza qilib olasizlar. Doimiy mijozlari 1000 dan oshiq. O'sha mijozlarning orasiga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, hozir ushbu raqamlarga yozinglar va kommentariyada plyus qoldirsanglar, darhol aloqaga chiqishadi. Eslab qolinglar, Ali Baraka kompaniyasi butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. Foydalaninglar, xursandmiz.